أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azizlar, sizlar bilan arab alifbosi darsimizdan Qur'oni Karimni o'qishni o'rganyotgandik. Bugun inshaalloh sizlar bilan birgalikda Qadr surasini o'qishni o'rganamiz. Demak, mushaflaringizga yaxshiroq qaranglar, birgalikda o'qiymiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. إِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ. Demak, birinchi harfimiz nima bo'lyapti? Kasra, ya'ni hamza ostida kasra bor. I aniq bildiramiz. I deb cho'zib olmaymiz. Va nun. Nun harfimizda tashdid bor. G'unna qilamiz. In ushab turamiz. Inna ushab. Keyin cho'zamiz. Mad bor. Inna 2 4 6 harfgacha so'zish mumkin o'qishli tartib bo'yicha. Inna undan keyin nima bor? Fatha bor. A. Anzalnahu. An birdan nima qil fathada? Fathadan keyin nun bor, harakatsiz nun. Bu nunni za harfining ichiga kirgizib o'qiymiz, ya'ni ixfo qilamiz. Anzal anzal va za harfi fathasini aniq qilamiz, za va lam harfini aniq bildiramiz. Anzal anzal nahu. Nun harfi bilan lam harfi mahraji bir-biriga sal yaqin bo'lganligi uchun ko'pchilik inna anzalnahu deb ketadi. Ko'pchilik bu juda xato, fahsh xatolardan. Inna anzalnahu, anzan lam qop ketdi. Inna anzalnahu lam harfda aniq bildiradik. Anzalnahu, anzalnahu deb ham aytish mumkin emas. Demak, nun harfini zad ichiga kirgizamiz. Anzal anzalnahu. Nun harfimiz fathalik va nimasi bor? Madi bor. Ikki harakat miqdorida cho'zamiz. Nahu nahu. Ha harfda domma harfini bildiramiz. Ya'ni ha harf domma, ustida domma bor. Hu. Inna anzalnahu. Hu deb ham cho'zib qo'ymaymiz, faqat dommanigina bildiramiz. Hu. Fi fa harfini ostida kasra bor va ya bor, cho'zamiz. Fi fi. Lam harf, lam harfida ustida nima bor? Fatha bor, aniq bildiramiz. La la. Ya harfida sukun bor, bildiramiz. Lay lay. La til lay la til laylatil. Ikkinchi lamimiz ham fathalik va tay marbuta, kasralik. Laylatil qod qod. Laylatil birdan nima qilamiz? Lamul qamariyaga tilimizni qo'yamiz, ya'ni ta harfdan birdan lam harfga qo'shib o'qiymiz. Til til qo. Qo harf yo'g'on harf, qo qo. Keyin undan keyin dal bor. Dal harfimiz qanaqa? Sukunlik, u qalqala bo'lish kerak. Qutbijat harflaridan, qutbijat. Demak, qalqala bo'lish kerak. Qodi. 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 Va keyin ro harfda sukun holatda nima qilamiz? O'qiymiz. Ro harfimiz yo'g'on, sukun bilan o'qilgani uchun mana shu yerda ehtiyot bo'lish kerak. Chunki ham dal harfni qalqalasini qilishimiz kerak, ham ro harfni chiqarish kerak. Ko'pchilik qodir. Qodir. Da harfini kasra bilan aytadi. Qodir. Qodir. Bu xato. Aniq uni qalqalasini qilamiz. Qodi. Keyin ro harfda zikr qilamiz. Qodir. Qodir. Laylatil qodir. Qodir. Demak, qalqala qilsak inshaalloh bu yog'i ro ham chiqib ketadi. Qodi. Qodir. Qodir. Ya'ni ko'proq harakat qilish kerak buning uchun. Demak, inna anzalnahu fi laylatil qadr. Tamam.
İkinci ayetimiz وَمَا وَوْ harfimiz fathalik, mim harfimiz ham fathalik, çözemiz وَمَا madbar, وَمَا adı, وَمَا a, ha? A harf, keyin dal harfimiz sukun bor, uni ham qalqala qilamiz, adı, وَمَا adı, وَمَا adra, وَمَا adra, ro harfimiz fathalik yo'g'on qilamiz va ikki harakat miqdor cho'zamiz chunki alif bor. Ha? Madd tabiiy bor adraka, adraka, وَمَا adraka. Ma harfimiz fathalik va undan keyin alif bor. Nima? Ma ikki harakat miqdor cho'zamiz. Ma va ma adraka ma ma laylatul lay la harf fathasini bildiramiz. La li lu la va ya harf lay lay deymiz. Laylatul qadr deyilmaydi. Lay lay ya harfni bildiramiz. Lay latul va laylatul la harfi fathalik, taymar bu taym dommalik, uni aniq o'qiymiz. Laylatul lam harfi ko'ramiz lamul qamariyaga laylatul qodir. Bu ham xuddi shunday. Demak, qodir qo harfda bildiramiz aniq, dal harfni qalqalasini bildiramiz, ro inshaalloh chiqadi. Qodir, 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 qodir deb qo'ymaymiz. Qodir. Demak, va ma adraka ma laylatul qodir. Laylatul qadri. Demak, lay lam harf fathalik va ya harf sukunlik. Layla tul, laylatul birdan lam harfda nima alif o'qilmay qoladi, birdan lamul qamariyaga guramiz. Laylatul qadri, ana qodi, qadri. Endi ra'da kasrasi bilan aytamiz. Laylatul qadri khayrum qadri deb ham cho'zib yormaymiz. Qadri faqat kasrani bildiramiz. Qadri ro, ri, ru o'tkamiz buni. Laylatul qadri khayr, kha, kha yo'g'on harf, khay, khay, ha? Khayrum ro harf dommateng, ya'ni ustida nima bor? Tanvin bor, dommalik. Uni mim harfini ichiga kirgizib yorib, qunna qilib ushlab turamiz. Khayrum, khayrum, ha? Qunna qilib ushlab turamiz. Khayrum min. Nun endi aniq qilib o'qilinadi. Chunki ustida nima bor? Sukun bor va undan keyin hamza bor. Ya'ni sukunlik nun, hamza, undan keyin hamza kelsa aniq qilib o'qilinadi. Ya'ni uni ismini izhor deyiladi. Min alfi, min alfi, min alfi, ya'ni fatha va lam harfimiz sukunlik. Al alda qalqala qilib qo'ymaymiz. Al faqat qalqala harflar qaysilar dedik? Qutbijat aytib kelishdi harfni. Al fi fa harfni kasrasini bildiramiz. Min alfi shahr. Sha harf fathalik, sha ha harfni sukunlik, uni aniq bildiramiz. Ha hi hu ah o'tkamiz. Ah shah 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 va ro harf sukun bilan qilganimiz uchun yo'g'on aytiladi. Shahr shahr. Agar qo'shib o'tib ketsak-chi? Shah, shahrin keyingi ta harfni ichiga tanvinini kirgizib o'qiymiz. Shahrin tanazzalu deb. To'xtaymiz, to'xtasak shahr. Demak, lay laylatul qadri khayrun min alf shahr. Keyingi oyat tanazzalul. Ta harfimiz fathalik, ta nun harfimiz ham fathalik, za harfimiz tashdidlik. Tanazza tashdidini bildiramiz. Tanazza, tanazz deb ushlab turmaymiz hatto. Tanazza, tanazzalu lam harfimiz dommalik, keyingi al malaika, malaikani lamul qamariyaga uramiz, qo'shib o'qiymiz. Lul tanazzalul mala mala cho'zamiz. Mim harf fathalik, lam harf fathalik va nima bor? Mad bor, cho'zamiz. Mala i, i da aniq bildiramiz. Mala i deymiz. Mala ikati. Yo'q. Mala ikati. Mala biz a, a, alomatlarni o'rganmiz. A, a emas yoki o emas. A, i, u. Demak, mala, mala emas, bu xato. Malaika
tu malaikatu. Demek tenezzelul malaikatu ve ruhu. Ve bu harf fathalik. Birden ra harfi görüyoruz. Ve ra harfimiz ne? Teşditlik. Ve ruhu. Ha harfi bildiremiz. Ra harften keyin vav var. Onu bildiremiz. İki hareket muhtar çözemiz. Ruhu. Ve ruhu. Ha harfi bildirişimiz gerek. Ve ruhu. Ve ruhu deyip koymayalı. Hata. Ve ruhu. Ha. Ha harfi. Ha. والروح فيها ف حرف مسكسر عليك يا بار بياد بيلدرامز في يك حركة مختار تشوزامز في ها بو ها ها دي مالك كبتلك والملائكة والروح في ها دي ألما اشتربو قيد بو حطا والروح فيها ها بإذني با حرف مسكسر عليك اي بار بي اي بي اي بإذ ذا حرف كورامز بإذ بإذا بإذا كوبشلي بإذني بإذني دي قلقلة قلد يوق قلقلة قلم مايدة بإذني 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 نون حرف تكسر أسن أنا قبل درامز بإذني ربهم را حرف مس فتح لك را با حرف مس ها تشديد لك أصل كسر سبار با أنا قبل درامز ربي ها حرف أصل كسر أنيم أنا قبل درامز هي ميم حرف تهم nima qilamiz? Bildirib keyingi harfga kirgizamiz. Demak, robbihim, robbihim, robbihim emas, robbihim, robbihim. Keyin mim harfda, mim harfda ichiga g'unna qilib ushlab turamiz. Robbihim, robbihim ushlab turamiz. Keyingi nun harfda ka ichiga kirgizamiz, ixfo qilamiz. Robbihim min ka harfda oldiga boradi ming kulli ming men kulli emas bu xato ming kulli ka harfda oldiga borib keyin ka harf ixfo tugagandan keyin birdan ka harfda zikr qilamiz ya'ni aytamiz ming kulli ku ka harfimiz dombalik lam harfimiz tashdidlik kasrasini aniq bildiramiz kulli kulli deb qo'ysak ya kerak yo'q bu yerda ya yo'q kulli kulli am or demek a mim harfda aniq bildiramiz am keyin ro harfda sukun bo'lsa yo'g'on zikr qilamiz amr amr mim harfga e'tibor beraylik amir amir ya'ni bi'izni robbihim min kulli amr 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 yo'q amr amr demek تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام ديمك سين حرف مس فتح لك لام حرف مس فتح لك سلا لام حرف تنكين قريلا مادة تربت هو إك حركة مختار تشوزلا مادة طبيعي سلا mun mim harf va mim harfda ustida tanvin bor aniq qilib o'qiymiz salamun salamun tanvin undan keyingi ixfo qilinardi-ku desa yo'q endi nima qilinmaydi chunki undan keyingi harf qaysi ha harfi ha ha harf biz 6 ta harfda o'tganmiz shu 6 ta harfdan bittasi ha demak bunga sukunlik nun yoki tanvin yo'liqqan bo'lsa aniq qilib izhor qilib o'qilinadi salamun salamun hiya ha harfni bildiraylik ha hiya hiya deb xato hiya deb aytishlik mumkin emas hiya hiya hi ya hiya ya harfni ustida fathani ham aniq bildiramiz salamun hiya hatta habu hat ha harf fathasi bor ta harfda tashdid bor hatta ha ikki harakat miqdori cho'zamiz hat سلام هي حتى ميم حرف مس فتح لك ما طا حرف سكون لك إن طا حرف ما قلامس قلقلة قلامس ما طا ما طا ما طا لا عيل ما طا لا عيل لام حرف فتح لك عين حرف مس كسر لك بردان لام لام القمرية قلامس ما طا لا عيل فجر ف حرف مس فتح لك جا حرف ت قلقلة قلت كم مس كلك فج فج فج
فج سکون حالت قلقله بولده اج اج بولم دیمک فجر را حرف ده بیلدرامز دیمک برینچه جیم حرف که اعتبار بینامز چونکه ان قلقله سن قلامز فج کی را حرف ده ذکر قلامز فجر فجر دیمک سلام هی حتی مطلع الفجر دیمک برگلیک تو قیمز بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر هذا ما عندي إن أحسنت فمن الله وإن أسأت أو أخطأت فمني ومن الشيطان أسأل الله لنا ولكم العافية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.